Do'stlar. Ishlashi uchun yaxshilab qaranglar. Eng unaqa joyi shu. Endi menimcha hammasi to'g'ri bo'ldi. Hammaga salom do'stlar, bu Playzilla Uz kanali. Bugun sizlar bilan birgalikda Minecraftda test karta ochamiz. Ya'ni har xil o'zimiz modlar yaratib ko'ramiz. Test karta. Karta. Instagramda ko'rgan videolarimni saqlab qildim Minecraft. Bunaqa. Minecraftda samolyot, samolyot yasaymiz, samolyot. Demak, bizga kerak bo'ladigan narsalar. Hop. Temir kerak. Temir. Keyin bunisidan yana shilimshiqdan. Okey, yana bizga kerak bo'ladi. Bu, bu, bu. Hop, yana, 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 yana. Esla, esla, bo'ldi. Bundan. Keyin bundan. Keyin yana bitta narsa kerak. Uni temirni o'rniga olib turamiz hozircha. Qani, mana shu. Obsidian. Tepaga qurishimiz kerak. Balandligi muhim emas, qancha bo'lsa ham qo'rqmaslar. Endi bu Bedrock versiyani ham Bedrock versiyasi, o'ta ham eski versiyada qilib ko'ramiz. Shundaymi-da? Mana bunday. Okey, to'g'ri. Endi buni yo'qotib tur. Hozir men hop do'stlar, ko'rib oldim bunday. Keyin bunday qilasizlar. Undan keyin biz buni buzib turib, bunday qilib turib buni orqamacha qo'yasizlar. Buni beti tepada bo'lishi kerak, короче. Keyin buni yo'qotib, bu yerdan 1 3 ta chiqarasizlar. Keyin bu yerga qanot, bu yerga ham bitta qanot, bu yerga ham bitta qanot. Keyin qanotda eng kerakli narsasi nima bilasizlarmi? Mana bu narsasi. Okey. Endi mana bu yerda ikkita, bu yerdan ikkita. Hop. Endi yana eng kerakli narsa bilasizlarmi nima? Mana bundan qo'yamiz. Bu yerga bundan. Endi mana bunday qilib turib. Hop. Chiqib oldim. Mana shuni sindirish kerak. Shuni sindir. Okey. Endi shunday o'tirib buni yoqsanglar. La qayerdadir xato qilish yo'l yuribdi. Ha, bo, hozir 1 minut, olam 1 minut. Hozir qaytaman. Bo'ldi do'stlar, tushundim. Ne to'qib qo'yibman men. Hammasini boshqatdan qilamiz. Kalladan boshqa hamma narsa ketadi. Okey. Qani? Kallani o'zi qoldi, bu xo'sh, qarab, yaxshilab tushunib olinglar, bir marta ko'rsataman. 1 Bunday buni qo'yamiz. Bu yoqqa qarab turish kerak ekan. Ha, okey. Endi bunday qilib qo'yamiz. Qo'yib turib, buni buzib. Bundak. Okey, bu kalla tepaga qarab turibdi. Buni qo'yib turib, 1 2. Bundak. Bundak. Okey, to'g'ri ketyaptimi? Ancha to'g'ri ketyapti yo. Hop. Pilompaya. Endi bunday. Bundak. Bundan keyin bu yoqqa bitta. Bu yoqqa bitta ko'tarib qo'yib deganim. Bundak. Okey. Hammasi chotga ketyapti. Buni qo'yamiz. Ya, yana chiqib qoldi bu. Ve chiqma. Ha, mendan zo'r yo. O'ldirdim jigarlar. Endi mabodo o'ldirib qo'ysanglar, bunday qilasizlar. Nima bu orqaga o'tib ketdi? Blyat. Ha, to'g'ri. Mabodo shunaqa buzib qo'ysanglar, mana qilasizlar. Voy. Xullas, buzib qo'ysanglar, qanot sindirasizlar, bunday qilib. Yana bunday qilib. Bunday qilib to'g'rilab. Bu qanot pastga tushib qolibdi-yu. İyi bilim, mana nima bo'ldi endi? Buni to'g'rilaymiz. Endi nahotki shuni sindira olmayapman. Bo'ldi. Chotkimi? Bitta. Ketdik. Bo'ldi. Bilan samolyotlar. Samolyot bitta. Endi men bu samolyotlarga monster holatda ko'rsataman. Monster. Hozir yana bitta narsa yasayman sizlarga. Yaxshilab ko'rib olinglar. Oxirida o'zi ham portlab ketadi. Men noto'g'ri qilaman chunki. Yo'q. Yo'q, yo'q. Buni olasizlar. Keyin bundan olasizlar. Keyin oddiygina tosh. Keyin oddiygina suv, oddiygina lava. Bizga oddiygina bundan, oddiygina bundan, oddiygina bundan. Bo'ldi. Hop. Endi atrofini tosh bilan o'rab chiqasizlar. Yo'qot. Nima qilyapti? Endi bu yerda shunchalik qilasizlar xullas holatini. Buni bu yerga qo'yib turib, mana bu yerga lava qilasizlar. Keyin bu yerga bitta tosh, 1 2 hammasini men aytgandaqa qilib xuddi shunday holatda qilasizlar. Keyin bu yerga 1 2 3 4 5 6 7 ta qo'yib yettani kavlab bundan qo'yasizlar. Keyin redstone. Bunday hammasini orqasiga qo'yib. Hop, endi bular soatdek ishlashi uchun yaxshilab qaranglar. Eng unaqa joyi shu. Yaxshi o'rganib olasizlar. Bo'ldi. Bizda cheksiz toshlar ishlab chiqariladi endi. Joyini ko'rsatib qo'ying. Mana ko'rib turganinglardek hammasi soatda ishlayapti. Endi undan ham yomoniga navbat keldi. Просто dispenser 4 ta 6 ta qo'yamiz. Hop. Yana bizga kerak. Bundan keyin nima kerak edi? Bu yana suv. Xo'sh. Endi yaxshilab ko'ringlar. Yaxshilab. Bunda shunday holatda qilasizlar. Chirs, chirs. O'rnimizdan turamiz. Xohlaganinglarcha solib ichiga. Hop. Bunisiga yetmay qoldi. Endi bu yerda 2 blokka olasizlar, bu yerga bunday suv qo'yasizlar. Okey, endi bizga redstone kerak. O'tirib olib, ustiga qo'yib chiqasizlar. Hop. Bu tayyor desak ham bo'ladi. Bunday buni qo'yasizlar, tayyorsizlar. 1 2 3. Бля, shuni ham noto'g'ri qilishga ulgurdim. Короче, qaranglar. Mana tezda qurib ko'rsataman, sizlar qurilishini ko'rib oldinglar. Qishloqni vayron qilamiz. Tanta 6 1 2 3 4 5 6. Okey. Qo'limdagi suv xavfli katta. Sizlarga tezlikka ko'rsatib beraman. Okey. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 7. Endi menimcha hammasi to'g'ri bo'ldi. Ketdi. Qishloqqami? Osh. Oho. Uy, bu yerda. Mana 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 mana. Jicha orqaroqqa qo'yishim kerak ekan. Короче, do'stlar, ko'rganinglardek bugun sizlar bilan shularni ko'rib chiqdik. Hammasi o'xshadi. Hop, sizlar ham qilgan bo'lsanglar, o'xshagan bo'lsa bitta like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar bilan Klepto Klepto deb o'rganib qolibman. Playzilla o'z kanali bo'ldi. Hammaga xayr, joninglar sog' bo'lsin.